Bolalar, hamaga assalomu alaykum. Hozirgi obzorimiz yangi model Honor X9 ani obzor qilamiz. Orqa dizayniga e'tibor beryapsizlarmi? Vapshe chiroyli dizayn berilgan. Chiroyli dizayn bergan. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Ranglarga keladigan bo'lsak, oq, yashil, qora ranglardan kelgan. Mana telefonchaning o'zi, orqa kamerasi 64 megapiksel, frontalni kamerasi 16 megapiksel. Ekranni ko'rasizlarmi? Vapshe zo'r chiqqan o'ro. Avvalgi ekran yoniga qayrilib ketgan. Kameralarni ko'rsatib o'taman. 64 megapiksel. Vapshe zo'r u kameralar ko'rasizlarmi? O'zlaringiz baho berasizlar. Frontalni kamerasi mana 16 megapiksel. Va telefonchamizning xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda magazin Bekmo bilan xarid qilishlaringiz mumkin. Honor X9A 6128 5G'de ishlaydi. Narxi 21990 rubl turibdi. Bularning protsessorlari Qualcomm Snapdragon 695'de ishlaydi. 64 megapiksel aytdim. Frontal kamerasi 16 megapiksel do'stlar. I batareykasi e'tibor beringizlar. 5100 mAh ekan batareykasi, juda ham moshni. Lekin bor dahshat yangilik, juda ham zo'r yangilik bo'ldi. Bunaqa telefon hali uncha chiqmagan bo'lsa kerak. Do'stlar, murojaat uchun telefon nomerlar, savollar bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga telefon qilaverasizlar. Agar dostavka qildirish kerak bo'lsa, dostavka qildirish kerak bo'lsa, Rossiya bo'lib dostavkamiz 300 rubl, mana shu telefon nomerlarga chiqaverasizlar. Вообще бору телефон чёткий экан. Чёткий ishlar ekan ekan. Ekraniga 5 ketdim do'stlar. Chiqari aviakassa ham bor do'stlar. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga biletlar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlarga chiqaverasizlar.